Do'stlar, sizlar bilan yana NSC. Bugungi videoda bizlar shunaqa Minecraft o'ynaymiz, anu Magic Star nima edi? Magic Star Quality nimadir edi. Xo'p, do'stlar, biz kirganimizda shunaqa kiyimlar bo'lar ekan bizada. Har xil kiyimlar. Anu teridan, toshdan, nimadirdan, temirdan, oltindan, almazdan, oxiri легендарный netherite deydigan. Menga hozircha lekin almaz шлем yoqyapti, qaranglar, do'stlar. Do'stlar, nega skin qiz bola deysizlar? Chunki bu o'yinda o'zim skin qilib olmoqchi edim. Qarshilik ko'rsatdi menga. Shuning uchun shu skinni o'ynayveraman. Do'stlar, men oldin bu videoni bu o'yinni videosini bir marta ko'rganman. Nima? Motivatsiyam bor. Bu сундук larda hech nima olish kerak emas. Ani ko'chada чётко чётко narsalar bo'ladi deb чётко чётко emas. Anu pastda ting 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 qilib turganga borish kerak. Oldin bir marta ko'rganman-da videosini. Keyin kirganda ham o'zi "Come here". Turs turs turs, "Come here" deb turuvdi. Mana bitta сундук larda. Mana "Come here" deyapti. Do'stlar, ovoz eshitilyaptimi? Mana kelyapman. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Welcome back, apprentice. Nima qilyapsiz? Far too long, sir. As usual. Ay, ju. Also, feel one final request. Xo'p. Nima qilishni tushunmadim. Bu remont qilamiz. Ay, ay, ay deb yondik. Do'stlar, ko'p hozir mana bitta har xil nimalar bo'ladi, ko'rganman. Lekin bularda nima bo'lishini bilmayman, lekin magic shunaqa narsalar dedi. Nima bular? Lekin menga yoqyapti. Water bottle. O. Qani? Rainbow ekan, nima qilar ekan? Hech nima qilmas ekan. Do'stlar, manga manimcha супер способности borlari olish kerak. Mana man har bittasini boltasini olib chiqmoqchiman. Shu nimasi bo'ladi-yu, супер способности. Man Rainbow'nikini olgim kelmayapti. Bir marta o'ynaganman ham. Videosini ko'rganman ham, o'ynaganman ham. Bularni qilichini olish kerak emas. Boltasini olish kerak. Boltasida bo'ladi hamma kuchi. Qilichi просто ding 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 qilib turadi. Olovga legendada, do'stlar. Kitobchasi nima qilar ekan, lekin kitobchasini ko'rmagan. Challenge. Zo'rganu kitobchasi. Demak, suv kitobchasi tsunami qilib yuboradi. Vau. Ta'rif katta ojiz. Shu ham yoqadi. Olovga uncha yoqmaydi. Olovga portlatadi lekin. Ham uraman. Ma, говорит. Qani, gaplashib ko'raylik. Ah, yeah. Yaxshi. Boltasi, qo'lqopi. Boltasi, qo'lqopi, boltasi, qo'lqopi. I, ye, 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 ye. Qani, nima qilar ekan? Ko'rganu suvga qilib ko'raylik. Va. Iye, ye. Nima bu? Ingredients. Qalaysan, yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Kim ekansan? Ha. Tushunmadim. Deb ketdi o'zi ham. Xo'p, birinchi bo'lib bizga nimasi kerak? Boltalarni qo'yib chiqamiz, olovikin birga. Olovikin birga nimani qo'yib chiqamiz birinchi bo'lib. Shunaqa qilib olov nimasi yaxshi? Boltasi, to'xtanglar. Buni boltasi nima qiladi? Bo'pti, olov ekanini olib turaylik hozircha. Bu отравление qilib aytgancha, yoqmaydi shu. Отравление qilib. Bu suv ostida bemalol nafas ola olaman, demak. Mana uchish beradi. Balkim uchib keta olarman. Qani? Here we go. Yeah. Ucholmasam nima qilaman? Mana buniki. Zo'rgani bo'ldi, shu kerak menga. Baqirmalaring, e. Xo'p, mana bu nima ekan? Irt, birt, irt. Xo'p, qalaysan, yaxshimisan? Kimsan? Ey. Ona bola tar ekan, biz uyda bor ekan. Ha, yo'qollaring ko'rdi. Ey. Yo'qolgan shu joyingga, yani. O'lib qolmaslik kerak, eng главный maqsad. Nima deyapti bu? Egar ol deyapti. Egar olishim kerak. Ha, bitta. Manga tegmaysan, a? Yaxshi shu. Xo'p, egar bilan endi anu qaysi maxluq egarliman? Mana o'ldirib yuboraylik. Li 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 la ri la. Voy, u kattaligini. Egari qaranglar. Ketdi, aylanib kelamiz. Ye, o'lib qolmagin. Ye. Hozir to'xtanglar do'stlar. Kamerasini o'zgartirib olay. Yoqmayapti lekin. Ha, endi yaxshiroq ko'rinyapti. Inventar och. Ye. Ani qani? Anu. Zo'r shu. Taq, taq, taq. Temalaring buzib yuboradi. Zombitni nima qilishim kerak endi men? Qayerga boraman? Ye? Chiq. Qani? Buyuk olov hukmdori ila hammang menga tiz cho'k. Xo'p, qayerga boraman? Yoriq. Qayerga boraman, короче. Buyuk olov hukmdori ila hammang menga tiz cho'k deb aytibdi men. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa ham, yoqmagan bo'lsa ham like va obuna bosinglar. Anta shaxta bormi? Shaxta. Like va obuna bosinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb videoni tugatib yuborayman. Maxluqlarmi bular? Qanaqadir maxluqlar bor ekan. Tushamiz. Buyuk olov hukmdori ila menga tiz cho'k uchaling. Uchaling. Qani? Mana buni bosib ko'ramiz. Nima bo'ldi hozir? Ye! Arenaga ketdi. Turib tur, ketib qolma, xo'pmi? Ye? Qani kellaring. Yer tagiga ko'mib yuboraman u masalan. Xo'p, mana bu ham zo'r. Urushsam bo'ladi bular bilan. Urushaman. Boshqa maxluqlarni ham qilib ko'raylik. Как раз. Uchala maxluqni ham bosib ko'ramiz. Tong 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 tong. Yer silkinib ketyapti. Qani? Kellaring. Pan berib qo'yma. Ye, o'lib qolma. O'lib qoldim ham. Возрождение. Do'stlar, shu yerda videoni yakunlaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'linglar. Agar video yoqqan bo'lsa ham, yoqmagan bo'lsa ham like va obuna bosish esingizdan chiqmasin. Sizlar uchun tekin. Do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'linglar. Agar video yoqqan bo'lsa ham, yoqmagan bo'lsa ham komment yozinglar. Ikkinchi qismini chiqishini xohlasanglar ham, ikkinchi qisminimi? Birinchi qisminimi? Keyingi qisminimi? Qalaysan, yaxshimisan? Yo'qol, yoqmayapsan. Bo'pti do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'linglar.